Yoshlar yetakchisi faoliyati joriy etilgach, yoshlar muammolarini chuqurroq o'rganish va ularga har tomonlama yordam berish masalalariga alohida e'tibor qaratiladigan bo'ldi. Imkoniyati cheklangan, oilaviy sharoiti og'ir va ko'makka muhtoj aholi uchun yaqindan ko'makchiga aylangan xodimlar faoliyatini sarhisob qilganda esa yuqori natijalarni qayd etish mumkin. Xususan Buxoro viloyatida ham Kogon tumanining Niyoz Hoji mahallasi yoshlar yetakchisi faoliyati navbatdagi lavhamizda. Aka-ukalar Sherxon hamda Abror Tillayev mana 3 yildirki kickboxing va jang san'ati sport turi bilan shug'ullanib kelishmoqda. Shu vaqt mobaynida ular erishgan yutuqlar maqtovga arzirli. Yaqinda Qozog'istonda bo'lgan Jahon Kubogi musobaqasida Abror 52 kilogram vazn 15-16 yosh toifasida birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Ya'ni trenerimdan ham ko'radilar. O'kishi avval men boshqa sport turiga borgandim. U yerda vaqt bolalardan shatta yeb qaytib kelardim. Keyindan ham aytdilarki, men o'zim san tayyorlab chempion qilaman dedi. Keyindan bir necha oydan so'ng zal ochdilar o'zlari. Meni tayyorladi. Xudoga shukr, men shu natijaga erishdim. Jahon chempioni bo'ldim. O'qishdan ham 5 baholarda o'qib, hozir natijalarni olib bormoqdaman. Nasib bo'lsa yana bir bor Portugaliyada bo'ladigan jahon chempionatida qatnashib, unda ham jahon chempioni bo'lishni orzu qilaman. Umidi yuksak yoshlarni esa chempion bo'lishda hukumatimiz tomonidan kerakli yordam ko'rsatildi. Albatta, mahalladagi yoshlar yetakchisining vositachiligida ularga berilgan imkoniyat oqlandi. Shu sabab bo'lsa kerakki, ustidagi rejalar ham ulkan. Maktabimizda bolalar medal diplomlar bilan kelishganda shunga qiziqish bizga ortib bordi. Keyin sportga kirdik va shu natijalarni qo'lga kiritdik. Musobaqa borib kelish xarajatlarini va yoshlar ittifoqi hokimiyat tomonidan yordam berishdi. Harcatlarını götürüştü. Bu müsabakadan oldum. Respublika ve Osiyo Çempiyonatlarında iştirak edip yukarı yorulan köyle girdik ama. Özümüz hakimiyatta boru söyleyip gördük. Köyfeymez 2-3 günde pulunu çıkarıp verişti. Simeyte Garsos'a ve Kazakistan'a boru. Kazakistan'daki Jahon Kubogi musobaqasida ikkinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Xuddi mana shunday izlanuvchan va maqsadi sari aniq qadam tashlayotgan yoshlardan yana biri Nozimjon Ubaydullayev. U oliygoh talabasi bo'lish baxtiga erishdi. Ammo yolg'iz onasining kontrakt to'lovlari hamda ikki farzand ta'minoti uchun yelib yugurishini ko'rib qiynalardi. Mahallasi tomon oshqar ekan yoshlar yetakchisiga qilgan murojaatlari samarasiz ketmadi. Toshkent viloyati Chirchiq davlat pedagogik universitetiga o'qishga topshirgandi. O'qishga qabul qilindim. Kontraktim 50% to'lashlari uchun yordam so'rab kelgandim. Ko'rib chiqib, oilaviy shartlarimizni o'rganib, hammasi to'g'ri kelganligidan keyin shu kontraktim 50% to'lab berdim. Hozirda 28 yoshda bo'lgan, farzand tarbiyasi bilan mashg'ul Aziza Abdiyeva esa tikuvchilikka bolaligidan mehr qo'ygan. Qaniydi bir tikuv mashinasi bo'lsa-yu, mashaqqati oz bo'lib chiroyli ko'ylaklar tiksa. Aynan mana shu istagini ro'yobga chiqishi uchun esa yoshlar yetakchisi astoydil harakat qildi. Bugun esa buyurtmalar soni ancha ortdi. Yordamlarda mana yaxshi mashinkalardan oldik. Tikishlarim davom etiryapman. Daromadimiz ham yaxshi kelyapti. Ayollar liboslari, bolalarga liboslar tikamiz. Kelajakda yana ham rivojlantirish niyatidaman. Chayka mashinkalar bo'lsa agar, o'sha mashinkalarimizdan boradida tikishga qiynalardik. Qiynalardim to'g'risi. Necha kunlar bitta zakaz, necha kunlar tikkan vaqtlarimiz bo'lgan. Bunda esa o'tirsa odam turgisi kelmaydi. Vaqtimiz ham kam ketadi, tezroq ishni qilamiz. Kogon tumani Niyoz Hoji mahallasida 7220 nafar aholi istiqomat qiladi. Ularning 1757 nafarini esa 14-30 yoshlilar tashkil etadi. Aynan mana shu maskanning yoshlar yetakchisi Muhriddin Nasrullayev har bir xonadon aholisining tarkibini o'rganib borar ekan, bandlikka, bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishga ishtiyoqi baland yoshlarni qo'llab-quvvatlashga astoydil harakat qildi. 2022 yil 21 yanvarda yoshlar yetakchisi lavozimiga tayinlandi. Mahallamizda 7 ta qishloq, 1606 ta xonadon mavjud. Men bu lavozimga tayinlangan paytimda 60 nafar ishsiz mavjud edi. 40 nafarga bandligini ta'minladik. Qolganlarini esa kasb hunarlik maktablarga o'qitib, ustoz hunarmandlarga biriktirib chiqdik. 2023 yil davomida hozirgi kunga qadar 58 nafar yoshga yoshlar daftariga kiritib, yoshlar daftari jamg'armasi hisobidan o'z yordamlarimizni berib kelmoqdamiz. Shu yilgi bitiruvchilar soni 98 nafar tashkil qiladi. Shulardan 88 nafari oliy ta'limga o'qishga kirdi. Shu kungacha 10 nafariga kontrakt summasining 50%gacha bo'lgan miqdori to'lab berildi. Ijtimoiy ko'makka muhtoj yoshlarni qo'llab-quvvatlash orqali yoshlar daftari ro'yxati ham ancha bo'shab qoldi. Ularning aksariyatini o'qish istagi yuqori talabalar tashkil etsa, qolganlari esa mehnatdan charchamaydigan o'rnak bo'luvchi yoshlar. 11 nafar nogironimiz mavjud Niyoz Hoji mahallasida. Bularga hammasiga ijtimoiy ko'mak berib kelmoqda. Bulardan biri Mustafa Durdonaga tikuvchilik mashinkasi olib berdik.
tikuvchilikka qiziqish sababli hozirgi kunda undan samarali foydalanib kelmoqda. 2022 yilda eng namunali yoshlar yetakchisi tanlovida tumanda birinchi o'rinni oldim. Keyingi rejalarim yilning eng namunali yoshlar yetakchisi tanlovida yana shu yil ham birinchi o'rinni oldim va viloyatga birinchi o'rinni olib respublikaga nasib etsa o'rinlarni olib qaytish. Xonadon va xonadon yurib mahalla ahlining tinchligi, obodligini ta'minlash va shu bilan duo olish esa ishimning eng zavqli nuqtalaridan biri deydi u. Aynan mahallalardagi yoshlar yetakchilarining faoliyati natijasida ishsizlar bandligi ta'minlanmoqda. Bu esa iqtidorli va izlanuvchan yoshlarning samarali g'oyalari va rejalarini tezroq amalga oshirishda birdek yordam beradi.